ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov. Ischanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Koy! What's up? Assalomu alaykum. Hamma yaxshi yuribdimi? Savol kelganda doktor eru xotinni umuman yigit kishi, ayol kishi turmush qurganda yosh bir-biri bilan masofasi qancha bo'lganligi yaxshi degan ma'nodagi savol kelib tushgan. Endi bu savolga javob berganda javoblar har kimga har aholini kontingent ko'rsatkichiga yo'naltirilgan ravishda javob bo'ladi-da. Agar masalan er xotin bo'lajak er xotin bir fakultetda, bir guruhda o'qiydigan bo'lsa, deyarli bularni dunyoqarashi birgalikda mana shu 4 yil o'qish davomida yoki 6 yil o'qish davomida o'qish jarayonida oliygohda birgalikda shakllanib rivojlanadi. Mana shunday birga o'qigan, oliygohni birga tugatgan, yoshlari bir-biri bilan teng bo'lib qolgan qiz bola hamda yigitni dunyoqarashi bir-biriga mutlaqo mos va to'g'ri keladi. Tibbiy psixologik yondashgan holda nazar solinadigan bo'lsa, erkak kishi dunyoqarashi bo'yicha ayoldan ustun turishi uchun uni yoshi ayoldan birmuncha kattaroq bo'lganligi ma'qul deb topilgan. Agar hayotiy medalyonni nariga tomoniga o'girib aytadigan bo'lsa, ko'pchilik ota-onalar, bo'lg'usi qaynonalar bo'lg'usi kelinlarini o'qiganini og'is keladi. Bola biznesmen yoki qaysidir bozor sohasida ancha yutuqlarga ega bo'lgan, ammo faqat bitta farqi unda diplomi yo'q. Ya'ni oliygohni tugatmagan, lekin kelinni o'qiganidan olmoqchi. Bunday vaziyatlarda tibbiy psixologik tomondan qaralganda endi qo'pol eshitilsa ham bor gapni aytaman. O'qimagan bolaga o'qigan qizni obergisi keladi. Bor gap-ku, noto'g'ri tushunmay turing, qarang. Lekin mana shu joyida ham nozik joyiga, nozik jihatiga ahamiyat berilsa, o'qigan qizni boshqa bir o'qimay turib hayotiy yutuqlarga erishgan bolasiga mutlaqo olib bersa bo'ladi. Faqat mana shu joyda anchagina yosh farq qilish kerak. Aytaylik, sizni farzandingiz, o'g'lingiz 20 yoshda bo'lib, o'qiyotgan qiz ham 20 yosh bo'ladigan bo'lsa, bularni dunyoqarashi deyarli keskin farq qilib qolishi mumkin. Shuning uchun ham o'qigan qizni kelin qilmoqchi bo'lgan ota-onalar iloji boricha farzandlarini oldiniga o'g'lini hayotiy tajribalari oshishiga qo'yib berish kerak. 23, 24, 25 yoshigacha o'zini biznesini, o'zini bozori yutuqlarini yanada rivojlantirib, hali dunyoni anglashi kerak. Zamonni tushunish kerak. Hayot nima, oila nima, u chiroyli qilib hayotdan o'qib, ko'chadan o'rganib bo'ladi va unda yosh 5 yosh, kamida 3 yosh bo'lgani maqsadga muvofiq hisoblanadi. Chunki bu 4 yil oliygohni bitirib kelgan kelinis bolangiz ertaga dunyoqarash tomonidan undan ozgina pastroq ekanligini sezib qolgidek bo'lsa, kelinis mana shu oilaviy tarozini bir tomonini bosib qo'yishi mumkin. Ularni orasida psixologik ziddiyatlar to'g'ri kelishi mumkin. Ayolingiz eriga er deb ko'cha tilida aytganda er o'rnida ko'rmasligi mumkin. Shuni qat'iy nazarda olganda kamida 5 yosh kichkinaroq o'qigan kelinni olgan maqsadga muvofiq hisoblanadi. Chunki 20 yoshli o'qigan qizni siz o'qiyotgan qizni kelin qiladigan bo'lsangiz, bolangiz 25 yoshli bo'lsa, mana shu qiz o'qib tugatgunida bolangiz 29-30 yoshlariga kirib qolgan bo'ladi va deyarli u ham bolangiz ham mana shu 30 yoshida hayotni ilmiy kandidaturasini yoqlagan bo'ladi. Oqni qoradan bemalol tanib olgan bo'ladi. Bu gap bilan men qaysidir odamlarni o'qigan yoki o'qimaganga bo'lmoqchi emasman. Faqat shunaqa bo'ladiki, bu o'qiyotgan kelinlari, bo'lg'usi kelinlari oliygohda ko'zlari ertaroq ochilishi mumkin-da. Ular kitobdan yoki bir-birlari bilan jadal ravishda muhokama qilishidan, fandan, domlalardan eshitgan hayotiy saboqlarni tez o'ziga shakllantirib olib, ularni zakovati ilmi bilan birgalikda dunyoqarashi tepaga chiqib ketishi mumkin-da. Men bu 21 yoki 20 yosh
Men bu arada bir yaş fark qiladigan yigitni gapirtirmaydigan bo'lishi mumkin. Çünkü ko'pchilik o'qiyotgan kızlar o'zlarini hattoki kursidagi kursdoshlarini birga o'qiyotgan. 2-chi kurs yoki 3-chi kursni 3-chi kurs qiz mensimaydi. Aqliy tomonlama ular 4-chi kurs yigitlariga nazar tashlaydi. 2-chi kurs qizlar yoki 1-chi kurs qizlar 3-chi kurs bo'lsa deydi bo'lajak erini 3-chi kurslarning orasidan qarab ko'radi yoki 4-chi kurslari orasidan. 4-chi kurs bo'lgan qiz endi kattaroq domlalar orasidan u magistr pagistrga kirgan. Qarang, chunki u qiz biladi o'zini aqliy salohiyati hali mana bu krugidagi tengdoshlari bilan teng bo'lib turibdi. Qizi kelinni mahkam ushlab oilada deganim degan deb mahkam tutish uchun u kelin ham biladi. Ozgina uni jilovini kalitini to'lab burab turadigan yoshi kattaroq eri orzu qiladi va shunga qidirib shunga intiladi. Shundan kelib chiqqan holda tibbiy psixologik javobni sizlarga yetkazib beraman. Agar ikkalasi ham mana bu fan izidan ketmagan bo'lsa-da, oddiy ro'zg'or bo'yicha, bozorda, do'kon bo'yicha, qaysidir hunar bo'yicha ketayotgan bo'lsa, deyarli bularni orasida unchalik yosh farq ahamiyatga ega bo'lmaydi. 1 yosh, 2 yosh ham hattoki tengi ham bo'laveradi. Faqat boladan o'z ustida ishlash, dunyoni tezroq o'rganib, shustriroq bo'lish talab qilinadi. Yana yigitlarga bitta joyini aytib o'taman. O'zi mundoq o'ylab qaragandachi, bir 7 yosh, 8 yosh kichkina ayoliga uylansangiz, o'zingizdan. Ertaga u 48, hali 50 ga endi chiqib qolgan. Siz 60 ga yaqinlashib qoldingiz. Oldingizda bir qaltirlagan o'zingizning tengdoshlaringiz u paytda endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, 60 ga yaqinlashib qolgan muammo bo'lib qolgan paytida sizning ayolingiz yoningizda endi qirchillama 50 ga chiqmagan ayol bo'lib tursa, ertaga bu sizni o'zingizni jinsiy tomonlama ham hayotingizni farovonligini ta'minlab beradi-da. Sizdan oldin ayolingiz qarib qoladigan bo'lsa, ertaga sizni o'sha ko'cha-kuydagi qizlarga o yoki zo'r ekanmi deb yoki ikkinchisini topishga undaydigan vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Shuni ham ota-onalar nazarda, shuni ham erkak kishilar nazarda tutish kerak-da. Ayol kishi erkak kishiga qaraganda organizmi undan ertaroq rivojlanadi va ertaroq qariydi. Ikkita tengdosh sinfdoshlari, men bu 65 yosh erkak, men bu 65 yosh ayol. Ikkalasini bir joyga qo'ysangiz, hali 65 yosh erkakda tepa tishlaridan 8 ta, past tishlaridan 6 tasi boru, lekin men bu ayolni deyarli hamma tishi to'kilib, mamosi kampiri chiqib qolgan bo'ladi-da, chunki organizmi uni ertaroq. Yigit kishining organizmi uyg'onish davri 14 yoshi, 13 yoshidan bo'lsa, ayol kishini 8 yoshidan boshlanadi. Какой привет, такой ответ degani kabi hayot ham ularni ertaroq rivojlantirdi, oldin kelgan, oldin ketadi deydi-ku. Oldin rivojlangan ham oldin qaraydi. Shularni ham inobatga olgan holda 5 yosh bo'lsa chotki. 5 yosh bo'lsa chotki. 5 yosh bo'lsa chotki. Siz bitta narsani o'ylashingiz kerak. Ayolingiz shtobi sizdan ertaga erta qarib qolmasligi kerak. Siz hali endi ko'cha-kuyda 55 yosh bo'lib, qirchillama bo'lib yurgan paytingizda ayolingiz har kuni skoriy chaqiradigan 70 yoshli momo kabi organizmi bo'lib qolsa, bu sizdan katta yoshdagi ayolga uylangan bo'lsangiz, bu to'g'ri kelmaydi. Mana sizlarga bugun javob beradigan yosh masofasi bo'yicha farqlar, mana shulardan iborat bo'lgan ma'lumotlar. Shulardan iborat edi. Salomat bo'ling.